Voy, блядь. Voy, блядь. Aka, nima qildingiz? Nima qildik hozir? Братишка, братишка, nima bo'ldi? Братишка, tur, tur, tur. E, turing aka, nima qilyapsiz? Xudoga shukur, tushmagan, odam urib yubordimmikin deb o'ylabman. Leon Brand Oqtepa номер 1 filialimizni suv tekin narxda mega aksiya. Obunachilarimiz, 199 mingdan sotilgan mana shunday chiroyli турецкий futbolkalarimizni shunaqangi narxda aytaman, hozir hayron qolasizlar. Shu ko'rib turgan чисто Turkiya mahsuloti bo'lgan sifatli турецкий futbolkalarimizni atiga 45 ming so'mdan, hurmatli obunachilarimiz, suv tekin narx ham, нереальный narx ham Leon Brand Oqtepada bo'ladi. Oqtepa номер 1 filialimizda mana bunaqa итальянский shimlarimizni narxini aytaman, hushinglardan ketib qolasizlar. Atiga 35 ming so'mdan mana shu ko'rib turgan barcha shimlar, и bu yerda turgan shimlarimiz, hurmatli obunachilarimiz, mana shu qo'limda turgan yangi kalta ko'ylaklarimiz ham sizlar uchun hayitga hadya, atiga 39 ming. Obunachilarimiz, mana shu qo'limda turgan Gucci krossovkalarimiz va bu yerda turgan Zegna makasinlarimiz, Adidas krossovkalarimiz va bu yerda turgan 130 ming, 140 mingdan sotilgan тапочка larimiz ham Leon Brand Oqtepa номер 1 filialimizdan atiga 79 mingdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Leon Brand obunachilarimiz, mana shunday chiroyli ko'ylaklarimiz ham atiga 79 ming so'mdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Hammasi bir-biridan chiroyli, bir-biridan go'zal. Xitoy mahsuloti bo'lgan mana shunaqa chiroyli shalvarlarimizni Leon Brand Oqtepa номер 1 filialimizdan 45 ming so'mdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, hammasi yozgi variantlar. Narx ko'rinyapti, hurmatli Leon Brand obunachilarimiz, mana shunaqa chiroyli chiroyli джинсовый Turkiya mahsulot bo'lgan shortlarimizni 25 mingdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Turkiya mahsuloti bo'lgan shunaqangi finkalarimizni ham sizlar uchun Leon Brand Oqtepa номер 1 filialimizdan 35 ming so'mdan berib yuborishga tayyormiz. Rosta kasimga shunaqangi narx. Leon Brand obunachilarimiz, bu aksiyamiz bugundan 5-iyungacha davom etadi. Shoshilamiz, faqat aynalarni sindirib tashlash yo'q.